Onajonim. O berib bo'lsa, ne bo'lsa, anaqa Instagramga chiqdingiz bo'lmasam. Yo'q, mana qarang, onajon, mana qarang. Tagida o'qisangiz, Madinaga berib yubordik deb yozib qo'yganman. Bekor ovora bo'lib kelibsiz. Sizni ham ismingiz Madina ekan. Madina, mana- Sizni ovora bo'lib kelganingiz uchun beraman, lekin boshqalar kelib o'tirmasin, onajon. Sizga beraman bitta o'zi. Necha razmer taqasiz hop? 18 taqar ekansiz. Olib berib turing shularningizni. Keling, baxt keling. Tillami? Qani taqincha ona? Kichkina-ku. Voy, kichkina ekan. Hop, hop. Yeching o'zingiz. Men o'zim yechaman. Nima bu o'zi bu? Kumush onajon, kumush. Nima bering sizga kumushdan boshqa? Keling onajon. Tillaga arzimadimmi? Tillaga arz, brilliantga arziysiz. Zo'r, mana mana qarang, brilliant ko'zlik. Yaxshimi pat brilliant ko'zlik? Zo'r ekan. Berib turing, yechib turing. Shuni tortib oling. Men o'zim tortaman. Sal kattaroqdan bering. Grammi kattag'i yo'q ekanmi? 19 gramm. Yo'q, unaqa katta razmer Mana yo'q. turibdi mana. Turibdi kattasi. Taqing. Как раз. Xo'p, yeching. Sig'masa ham taqib olverdingizmi, bering mayli. Bering mayli. Men. Uch ekanda 299 opa. Keling. Bering, ko'rsating solib beraman. Men onam boshqa Madinalar kelib o'tirmanglar. Mana bu Madinalar ovora bo'lganlar uchun beryapman bu onamlarga. Men opa. Rahmat. Bering, ko'rsating solib beraman. Videoga olmadinglar-ku. Oldim videoga, olyapman. Keturing. Rozi bo'ling onam, xo'p. Rahmat, sog' bo'linglar. Rozi bo'ling siz ham. Voy, voy, men roziman. Rahmat. Mayli, sog' bo'lasizlar.